Bismillahirrahmanirrahim. Sardor bek tikka dumbalaridan ayniqsa kashtarlaridan men yemga qurbonlikka qo'yimni sotuvdim, o'rniga yemga tashlayman degan hoj bo'lamiz tog'alarimiz uchun, akalarimiz uchun, obunachilar uchun. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Sardor bloger kanali obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar, qo'y ishqbozlari, chorva ishqbozlari, mana shunday yirik barra qo'zi qo'chqor ishqbozlari. Akalar, bugun hafta kuniga, chorshanba, Murodbash kun, hammangizga chorshanba kuningiz faiz barakali bo'lsin deya biz videolarimizni Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i Shovon mahallasi, yo'l bo'yi mahallasidan Davronjon do'stimiz qo'yib bermalarimiz. Davronjon, sizmisiz? Mazangiz yaxshimi? Ahvollar, kayfiyatlar? Yaxshi, zo'r. Bayramlar o'tkazib. Rahmat. Bayram onang. O'tkazib olaying bayramlarni ham. Qurbonlikdan keyin qo'yni to'yib, topshirib, xudo xolasa mana endi 2ta, 3ta olaman deganlarga xudo xolasa bittadan like bosib tursa bo'ldi, qo'zlar vaqti arzonlari keladi. Inshaalloh. Akalar, bitta qo'yingizni sotib, 3ta qo'y olaman degan akalarimiz uchun zo'r imkoniyat. 5 million, 6 millionga qo'y sotib oldim. Shuni o'rniga 2ta emas, 3ta olaman. Endi 3ta qilib tashlab qo'yaman degan tog'alarimiz uchun vaqti zo'r imkoniyat. Akalar, mana shundaqalaridan keyin o'ylab o'tirmang, xotirjam. Xo'p, bugunga nechta Davronjon? 30ta. Birinchi partiya ham 30 bosh, ikkinchi partiya ham 15 ta. Ha, yosh oilalari qachon yetib keldi? 7 ishtilar sinovdan o'tdimi? Garantiyalar bormi? Garantiyasi bor, xudo xolasa. Sinovdan o'tdi, yebichlari a'lo, xudo xolasa, aybi yo'q, nuqsoni yo'q, garantiya. Xo'p, akalar, sinov ham olish uradi. Bir haftaga emas, 10 kunga beriladi garantiya. Suyagi yo'g'on variant degan. Hali to'g'ri gapni gapirish kerak, hali aytadi-yu, to'g'ri gap tuqqaningga o'lmaydi. Shuning uchun to'g'ri gapni gapiraveramiz. Bemalol kelib, o'zingiz ko'rib, guvoh bo'lishingiz mumkin. Birinchi o'rinlarda lakasdan tashlang, tepasiga kelib ko'rib olishadi. Agar kelishga imkoniyati yo'q akalarimiz bo'lsa, telefon orqali barcha ma'lumotlar beriladi. Eng asosiysi bir qator ma'lumotlar telefon orqali berilgandan keyin akalar, buni qo'ydi oldingizmi? Siz oldingiz. Mana bu qo'ydi men. Olovdim Davronbekdan. Bu nima deb olovdim? Qo'chqormikin? Ha, qo'chqor ekan deb ko'rib olasiz. Aka, o'ylab o'tirmang. Nimaga bu akalar pul tikayapsiz bu vajiga? Batafsilroq o'zingizga ma'lumotini biling, uyga borgandan keyin tekshirib oling. Tovarda tekshirib olinadi. Xo'p, 30 tasini yosh oilalari qanaqa? 6 oylikdan o'tgan. 6 oy, 6 oy plus. Bo'ylarichi? 70 atrofi. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Kichimas sog'lig'i yo'q. Yo'q. Kichimasi sog'lig'i bo'lsa qo'y tekin. O'ylab o'tirmang. Xotirjam. Xotirjam. Yutinib ham qo'ymay qo'yasiz. Xo'p, bo'ylari necha chiqadi? Bo'ylar o'lchaveramiz. 70 metr bormi? Sirrasi ushlavering. Tas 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 o'lchab ketaveramiz. Ayniqsa bo'y aka suyak. Mo? Bo'ldi, qo'yaveramiz. Abunachilarimiz. Xo'p, ushlavering. Qizaqsa bo'ldi. Ushlavering. Olib kelaveran aka. Olani qarang. Voy jonivor. 150 gina qarang, ey. 70 deyavering, 71 ekan, 70 deyavering. Hammasi 70, 70 plus. Brek santimetr, lekin tortishsangiz, aytib qo'ysangiz, bunga qarab ish qilamiz. 70. 70 dan pastda yo'q, oshna. Inshaalloh. 70 ga olishaversin. O'ylab o'tirmang. O'ylab o'tirmang. 70 santimetr, aka, qo'yiladi, mujmali yo'q ekan, inshaalloh. Xo'p, gapiring uni soqqasini. Bu odamda vaqtini ko'p o'g'irlamaydi. Eng yomon narsa vaqt o'g'risi. To'ppa to'g'ri. Dangal gapiring. Dangal aytaman. Bo'la deganini aytaman, 21 dan olishsin. Tanlab olasan. Tanlab olasin. Bo'l, tanlab olasin 21 dan. Optim olasin. Optimga 2 milliondan olasin. Baraka, mana bu yigit gap. Bu odamni qiynash kerak ekan. Xotirjam. 2 million so'mni optimga 21 dan yoqqanini tanlab ol. Xohlaganini. Xohlaganini, farqi yo'q, sarig'i. Dastavka qaygacha? Dastavka O'zbekiston bo'yicha. Yetkazib yuborib berasiz. Yetkazib yuborib beramiz. Uy bo'lsa bo'ldi, yetkazib. Xursandmisiz? Siz xursandmisiz? Xalq mana barakasini bersin, o'ylab o'tirmang. 2 million so'mda mana akalar, hop, o'ylab o'tirmang. Nimaga akalar, o'ychi o'ylagancha tavakkal qilib bitiradigan. Men qurbonlikka qo'ydi sotdingiz. Bitta qo'ydi o'rniga 3ta qo'yamoqchisiz. Endi men 3ta qo'yamoqchiman-ku. 3ta emas, men 10ta qo'y sotdim. 10 yo 20ta olmoqchiman. 15ta qo'yimni sotganman, 30ta qilaymikan deb sharoitni baqa to'g'rilab qo'yibman. Lekin men 30ta qo'ygachicha 60 million pulim yo'q ama. Ana shundaqa mart odamlar menga telefon qilsin, kakaramiz. Bitta ishlab o'tiramiz. Voy! Bitiramiz.
60 million pul yo'q ama. Bu 60 million bo'lish shart emas, telefon qilishsin bitiramiz. Ashunaqa mart odam telefon qilsin bo'ldi. Qanchaga bitiramiz? Dangerga gapiring. 30 tasini bir joyga olishsin 19 yarimdan qilib beraman. Ey! Ey, zo'r narx aytibman endi oshna. 19 yarimdan vobshe. Xursandmisiz? Xursandman. Barakasini bersin, o'ylab o'tirmay, o'tirishasiz. 1 million 950 ming so'mdan. Bir joyga 30 tas, mana agar 2 milliondan ham pulingiz yetmaydi, to'g'rimi? Ha? Ey. 3ta qo'yamoqchi edim. 2 millionni 6 million pul ajratib qo'ydim. O'sha qo'chqorimni o'zi 62ga sotdim, ikkisini ishlatib qo'ydim, icha yem olib qo'yibman. 6 millionga nima qilayin ekan desa, nima deysiz? Ey. To'xtab turing, to'xtab tur. Narx bo'shashqa faqat o'shna. Ey, dastavka bormi? O'zbekiston bo'yicha. Barakasini berasiz. O'ylab o'tirmay, aka. Mana. Mana mart. Mana mart. Buni telefon qilishsin o'shna. Mart akalarimiz shuni realni oladigan odam telefon qilsin bo'l. İş bitirdi. İş bitirdi emas, iş bitti deb hisoblashuvsiz. Yeah. Bana joning sağ olsun. O'ylab o'tirmay, aka. Mana. Mana gap. Oy, telimini aytyapti, aka. İş bitti, tamam. Tamam. Ey, ko'rdingiz, tamam. Bo'ldi, unga gudoq tashlab qo'ysangiz, o'zini qaytarib, sira ish bitirib qo'yaradi. O'ylab o'tirma. Kech qolib o'ynaydi bo'lsa ham qaytaraman. O'ylab o'tirma. Aloqada bo'lishsa bo'ldi. Bildi, qarang, bildi. Voy, voy, jonvor. Bu bilmi, bu nima bu? Mo'g'ir. Divan qo'shib, yem yegan qo'chqorga o'xshab ketdi, mo'g'ir. Mana. Yem yegan qo'chqorlardan ham. Mashalloh. Mo'g'ir. Ha, jonvor. To'ni ham, o'tta chirangi ham chiroyli-da. Hop, 1 million 950 mingdan optimiga 2 million so'mdan tanlab olishga. Endi 50kini chuchumallashmagin Davronbek. Gavdangni qara, yigit o'yapsa 50kini ham olib tashlasa nima deysiz? Mana mart. Sizga kanalingizdan telefon qilishsin 19dan. Ey! Martqa mart savdosi. Telefon. Mana shu bolani duo ham qo'y. Barakasini bersin. 1 million 900 ming so'mdan aka ketdi. 900 ming. Hammasi qo'chqarmi? Hammasi qo'chqar. Bitta solug'i chiqsa, bitta pichmasi chiqsa qo'ydi ekan. O'ylab o'tirmang. Mana yutinib ham qo'ymang. O, ikkita sarig'i ham bor, o'ylama. Xotirjam. Sarig'i qancha? Sarig'i ham berish o'zi. 19dan. Voy, optimni. U rangi palon piston emas. Barakasini bersin aka mana bu yigitga. Xotirjam. 1 million 900 ming so'mdan sarig'i nima qilib ketaveraman. Hammasi bir. Mana. Mana akalar imkon. Mana imkoniyat. U yigitga imkon beriladi, lekin bundan foydalanish o'zini qo'lida. Endi o'zingiz bilasiz, og'amga aralasha olmayman. Tavsiya bizdan emassiz. Akalar, 2-chi partiyasiga yanada pul yengil variantlar so'rayman akalarimiz uchun. Yanada pul yengil variantlari. Mun qarang. Kam dumba sirgo'sh variantlar, suyakli variantlari. Soni nechta? Sonra 15'te. 15 boş. Hemesi koçkar. Hemesi koçkar. Soluğu yok. Yok, bizde soluğu yok. Fakat koçkar. Fakat koçkar. Ben dinleyen koçkarla fakat bizde. Koçkar zor onu alamadığına geliyorsun. Ama 2 milyon da pesi de koçkar alamadığına geliyorlar. Ha. Kekere suçlu kıvariyetlerine. Oylanmıyor. Oylanmıyor. Ümmen oylanırken joyu yok. Hatırca. Mart akelerimiz telefon kılıçsın bol. İşleri bitti. Hop. Yoş oylukları. Yoş oylukları. 5 oy, 5 yarım oy, 6 oy. 5 oylukdan katta. 5-6 oylik atrofi, boylari. Boylari, hop. 65 plus olasizsin, oshna. 65 plus. Plus. 65dan pasi yo'q. Yo'q. Bo'lsa bekerga. Bo'lsa bekerga. Olaman deb telefon qilgan akalarimiz har bittasini o'lchab, ko'rsatib, realni qilib olib beramiz. Yolg'on gap yo'q. Bekerga demakda, o'zingizga tan. Barakasini bersin, o'ylab o'tirma. Qo'zlama aka, dangilda yotibdi jonivorlar. Tirs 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 deb yotibdi. Jonivor. Hop, bu nima deymiz, narxini, soqqasini gapiring buni. Hamma gap soqqasida. Soqqasi lekin arzon. Nimaga? Buni akalar to'g'risiga olib foyda qilaman degan inson oladi-da, to'g'risiga. Buni hali hech kimda hozir meni mo'jjanim bo'yicha hali sizda yo'q makana ortiqcha pul? Yo'q, ha, bo'lsa berib tursangiz yaxshi bo'lardi. Shuning uchun ko'rdingizmi? Ya, umuman hech kimda ortiqcha pul yo'q. Shuning uchun ha, olaman degan inson buni foyda qilaman deb oladi. Shuning uchun insofni o'zingizga bersin, gapiring. Bizdan olgan odam baraka topadi, xudo xolasi oshna. Gapiring, Davronbek. Hop. Bular joyini gapiring. Bular joyi, hammasi bir joyga 15 dan bitta akamiz olsin. Narxini yengil qilib beraman. Qancha? 19 dan qilib beraman. Olsin. Ye, barakasini bersin. Akalar, hali bir qancha gap gapirasan, lekin quloq eshitmasa yomon-da. Tushunavering. Eshitsa, ama bizgina. Ya, buni qarang. Birinchi partiyangizni 19 dan qo'ydingizmi? Ha. Ha, buni ham 19 dan qo'ysangiz, buni ichiga qo'shib yubormadingizmi? Keling.
bitta gap gapiraman oshna. Oxirgisi qadilgan joyi. 18 yarimdan. Ye, mart o'lan gavdani qarang. Yo'q. Mana gavdangizga yarasha gapiring. Yarim talam. Mang mo'n qarang, Davronbek. Bunday kelib danga so'rasa, savdo qilsa beraman dedingizmi? Mana. 18 dan ketdi. Ye. Barakasini bersin. Ammo bir joyga. 1 million 800 ming so'mdan. Xotirjam. Ammo akam uni qo'chqorlar to'g'risiga birinchi partiyaga o'ynab kelib cho'radigan variant. Endi baribir 1 million 800 ming so'mdan ketdi. Tridan chiqdi javobini beradi. O'ylab o'tirmang. Shuna keladi. Bir joyga bo'lsa bo'ldi. Shuna keladi. 5 tasini xudoga tavakkal etadi. Xo'p. 5 tasi plus-minusi bo'ladi. Ye, martolang. Yo, endi o'sha. Martolang 3 ga bo'lib olyapti 5 ta 5 tadan. Tamam. Tamam. Barakasini bersin. O'ylab o'tirmang. Lastavkalar O'zbekiston Respublikasining barcha hududlariga inshaalloh kelishilgan holatda bor aka. Kelishilgan narxda, kelishilgan holatda bor. Bor. Uni hali hech qachon besplatni xonasi qaygacha? Besplatni xonasi Samarqandgacha. Samarqandgacha bittaga ham. Bittaga ham. Xotirjam. Telefon qilishga shoshiling.